Ye, ye, to'xta ukam. Bu eshigiga nimaga kraska sepib tashlayapsan? Mustahkam bo'lish uchun, klientlar rozi bo'lishi uchun, klientlar ham bir maza qilib ishlatishsin buni, hadeb remont qilavermasdan. Bizadan olgandan keyin mashina bo'linib ketsa, bo'linib ketsin, biza qilgan ishlarimiz bo'linib ketmasin. Bu расход ga kirib ketmaydimi, ko'payib ketmaydimi? Расход bo'lsa bo'lsin, klientlar rozi bo'lgani yaxshi. Klientlar maza qilib, duo qilib haydagani. Молодец, ukam, baraka top, baraka top. Полный sepib olsam, oldi orqasini? Полный sepaman, zanglamaydi, чёткий bo'ladi. Yomg'irlarda Klientlar rozi bo'ladi. Yomg'irlarda zangi oqmaydi eshigidan, to'g'rimi? Oqmaydi. Hammasi краска. Молодец, молодец, ukam, молодец. Bosur. Karkasimiz bo'yalgan. Zangga qarshi bu labo mashinamizdagi zanglari tozalanib, краска sepilgan. Arka ulovsiz tushadi. Bo'yi 1.55. Tom qismi butun tushgan, 150. Полный герметичный, tashqaridan ham, ichkaridan ham. Козырёк telarida ham двухсторонний герметика. Qatorlari ikki qator. Усиленный bo'lgan. Baquvvatgina karkas. Hammasi болгарка ga qotirilgan, hech qayerdan polga сварка bo'lgan joyi yo'q.